Assalomu alaykum. Real Madrid yangiliklari kanali yana o'z ishini davom ettiradi. Barchangizni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa Madrid jamoamiz uchun atiga 1000 ta like yig'ishimiz kerak va biz ishonamiz, bu bizni qo'limizdan keladi. Modrich dastavval Realda 19-raqamda harakat qilgan edi. Eng birinchi to'g'ri javob egasining kommentariyalari sizning ekraningizda. Bugungi dasturimizda esa siz Zinedine Zidane o'z vaqtida Real Madridda nechanchi raqamda harakat qilganligini izohga birinchilardan bo'lib yozib qoldiring. Biz esa boshladik. Real va Manchester City Chelsea futbolchisiga qiziqmoqda. Rhys James Chelsea'dan ketishi mumkin. London klubi 22 yoshli futbolchiga yangi shartnoma taklif qilmayapti. Klub rahbariyati hali oldinda 3 yillik kelishuv borligi sabab bunga hojat yo'q deb hisoblaydi. Futbolchi ayni paytda haftasiga 70 ming funt maosh oladi. Ma'lum bo'lishicha, Real va Manchester City futbolchiga taklif bilan chiqishga tayyor. Real afsonasi hech kimga kerak bo'lmay qoldi. Real sobiq futbolchisi Marseloga Yevropa klublaridan munosib takliflar tushmayapti. Himoyachi Braziliyaga yo'l olishi kutilmoqda. Marca nashrining xabariga ko'ra, futbolchining xizmatlari Marselo va Galatasarayga taqdim etilgan, biroq ikki klub ham tajribali fullbekni o'z tarkibida ko'rishni xohlamadi. Ma'lumotlarga qaraganda Marselo yuqori maosh so'ramoqda. Qolaversa, uning jismoniy holati ham klublar talabiga javob bermayapti. Hozir Realda undan baxtli odam yo'q. Luka Modric Real bilan yangi shartnoma imzolaganidan so'ng o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Dunyoning eng yaxshi klubida o'ynashda davom etishimdan xursandman. Orzuim Real formasini kiyish edi. 10 yil davomida men orzu qilgan narsa amalga oshdi. Shunday bo'lsa-da, ayni vaqtda xuddi ilk kunimdek hayajondaman. Davom etamiz. Hala Madrid deya post qoldirdi Modric. Eslatib o'tamiz, Xorvat Xaubeki 2012-yilda qaymoq ranglilar bilan shartnoma imzolagan. Shu vaqt davomida u 20 ta trofey qo'lga kiritdi. Shulardan 5 tasi Yevropa Chempionlar Ligasi kubogi. Real mazkur yozda yangi hujumchi xarid qilmaydi. Real ushbu yozgi transfer paytida yangi hujumchi xarid qilmaydi. Bu haqida Sport S xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Real Xetafeda ijarada o'ynayotgan forward Borja Mayoral ortga qaytaradi. Jamoa shu bilan cheklanadi. Shuningdek, qirollik klubi Eden Hazardning joriy mavsumda o'zini ko'rsatishiga umid qilmoqda. Kylian Mbappe'ning transferi barbod bo'lganiga qaramay, madridliklar shunday qarorga keldi. Manba: Zidane PSG bilan kelishuvga erishdi. U Pochettino o'rnini egallaydi. PSG klubi rahbariyati yozgi transfer oynasida jamoa murabbiylar shtabida ham o'zgarishlarga qo'l urmoqchi. Yevropa bir xabariga ko'ra, PSG klubi Zinedine Zidane bilan kelishuvga erishgan. U tez orada jamoani tark etishi kutilayotgan bosh murabbiy Maurizio Pochettino o'rnini egallaydi. Qayd etilishicha, Kylian Mbappe parijliklar safida qolishga qaror qilganidan keyin Zidane ham PSG'ni qabul qilib olishga rozi bo'lgan. Ma'lumot uchun, fransiyalik mutaxassis 2016-2018 yil hamda 2019-2021 yillar davomida Realni boshqarib jami 11 ta sovrin, shu jumladan 3 marta Yevropa Chempionlar Ligasi sovriniga ega chiqqan. Videoyimiz homiysi Mostbet bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Kommentariyada yozilgan silk orqali ro'yxatdan o'tib, registratsiya jarayonida promokod degan joyiga real so'zini kiriting va birinchi depozitdan so'ng 3 million so'mgacha bonusni oling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pullaringizni yechib olish uchun sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasida va eng muhimi, hech qanday komissiyalarsiz. Kommentariyalar qismidagi silk orqali registratsiya qiling. O'z millionlaringizni yutib oling.